Hani kuni bitta ukam aytyotgandi. Aka, siz Gelikda yuribsiz-da, shuncha odamni yo'l beradi. Matizda yurib ko'ring, ko'rasiz, aka, odamlarning muomalasini deyotgandi. Qani bitta Matizda yurib ko'ramiz. Haqiqatda odamlar yo'l bermay chiqib tashlarmikin yoki u o'zi вообще Matizdami yo ichida o'tirgan odamdamiki? Shuni qisqacha sizlar bilan ko'ramiz. Ukamning mashinasi красавчик qilib qo'ygan mashinani. Аккуратный, mani ham o'zi birinchi haydagan mashinam uchtalik Matiz bo'lgan. Oh. Akvarium ko'ryapsizlarmi? Тонировка si ham yo'q. Xullas, o'sha gap, akalar, odamning qadri mashina bilan emas, mashinani ichida o'tirgan odam bilan belgilanadi. Ho, ana auf deydi-yu. Красавчик mashinada. Rosa kira qilardim-da mana shunda. 2010-yillarda, 2011-yillarda rosa kira qilardim. Aka, xafa bo'lmaysiz, mashinangizni videoga olib boraman. Mana shu aka lekin signal chalib o'tib ketdilar anu. Endi balkim shoshayotgandirlar, to'g'ri gumonda bo'lamiz. Pap qilib signal chalib o'tib ketdilar. Qani svetoforda signal chalisharmikin? Hozir qani orqamda mana Cobalt kelib to'xtadi orqamga. Orqamga Cobalt kelib to'xtadi. Yashil yondi, qani chalarmikin? Qani bir. O, chal. Chal, сразу chalishdi, сразу. Matiz yurishi yana zo'r tarafini aytaymi? Menga yoqqan tarafi hech kim qaramas ekan. Svetofor turasizmi, qo'zg'alasizmi? Umuman hech kim e'tibor bermas ekan. Iye, biroq tanib qoldilar lekin. Xo'p, akalar, umumiy xulosa qiyin bo'lar ekan. Общий da, ya'ni yo'l berishmas ekan, haqiqatda yo'l berishmas ekan. Yo'l berishmayapti desa to'g'riroq bo'ladi. И нарушение qilishga haqqingiz yo'q. Без поворот kirishga yoki qanaqadir ozgina не то движение qilishga haqqingiz yo'q. Поворот ni oldindan yoqib borishingiz kerak. Bo'lmasa bunaqa mana shunaqa qarashyapti. Mana hamma aka shu ustimga haydab yubordilar xullas. Xo'p. Nima bo'lgan taqdirda ham akalar baribir hurmat qilish kerak odam bir-birini. Chunki uni ichida inson o'tiribdi. Хоть Matizda bo'ladimi, хоть Rolls Royce'da bo'ladimi, inson o'tiribdi uni ichida. Viloyatda nomeri bo'ladimi, Toshkentda nomeri bo'ladimi, 10 bo'ladimi, 77 bo'ladimi, farqi yo'q. Xullas, yo'l berish kerak, hurmat qilish kerak и ro'za, Ramazon oylari jahl qilish kerak emas. Chiroyli muomala qilib, chunki baribir ertaga hammadan qolib ketadi, faqatgina shu shirin muomala qoladi. Akalar, joninglar sog' bo'lsin. Matizda yurgan akalar, qalban bilamiz.